Assalomu alaykum qadrli obunachilar, YouTube tomoshabinlari, qo'chqor shixozlari. Tojikiston hisori qo'chqorlari soni 70 bosh. Hamma sog'lom dekabr qo'zilar. Oyoq qo'llari uzun. Yipchilariga garantiyalari bor. Holati zo'r. Hammasi birdek qo'zilar. Tanlab olishga ham, optimiga ham hammasiga kelishilaveradi. Bularda narxi 2 million 200 ming so'mdan optimiga tanlab olishga kelishamiz. Mavoda shu o'rtasidan shunday tanlamasdan haydab chiqqaniga pulsanishga bo'lsa, unda yana ham 2 million 200 ming so'mdan ham ozroq-ozroqdan kelishtirib beramiz. Dastlabkilarimiz vodiy bo'ylab bor. Toshkent, Samarqand, Buxoroga kelishilgan holda qilib beriladi, xudo xolasa. Qo'zlar narxi juda ajoyib. Mashinalari ham bor. Sortiga, zotiga garantiyasi bor. Yetishlari juda ham a'lo darajada. Kimga kelyapsa, ularning bo'ylari taxminan 70 plus minus bo'ylari. Endi bular yoshiga qaraganda gavda yaxshi, sanchi sal kattaroq ko'rinishi mumkin, lekin yosh dekabrda tug'ilgan qo'zlar, badallari ham zo'r, yebichi yaxshiligidan-da shu. Nima deysiz, Muhammad Ali? Yebichlar zo'rligidan, kashtallari bor. Holatlari juda ham zo'r, juda ham a'lo darajada. Bundan 80 bosh bor. Bir joyga bo'lsa yana ham kelishtirib beramiz 2 million 200 ming so'mda agar tanlab oladigan bo'lsalaring. Biroz ustiga qo'shilishi mumkin. Yo'q, o'zlaring maydiroq-maydiroqlardan tanlab bering desangiz, undan ham arzonroq qilib beramiz. Kelishlar, telefon qila olasizlar. Telefonlarimiz 88 kodi bilan 767-89 94 kodi bilan 575-67-89 nomerlari doim aloqada, 24 soat telefon qilishlaring mumkin. Yetkazib berish dastlabkilarimiz bor. Mavoda chetdagi akalarimiz bo'lsa, qo'yish qo'zlari bo'lsa, chetdagi akalarimiz WhatsApp nomerlarimiz ham bor. WhatsApp nomerlarimiz 93lik 216 0111 nomerlarda WhatsApp, Telegramimiz doimo ishlab turadi, aloqaga chiqishlaring mumkin. Mavoda plastiklarimiz ham bor. Pul o'tkazib berish yo'li bilan ham to'lovlarni amalga oshirsalaring bo'ladi. Qo'ylar faqat boqaydigan. Ha, Muhammad Ali, nima dedingiz? Faqat boqaydigan birdek qo'zlar. Shunday. Oyoq qo'llari baquvvat, yaxshi qo'ylar ekanda, uzun qo'chqorlar. Bular endi xudo xolasa 100 kilolik qo'chqorlar bo'ladi-da endi. Xudo xolasa yaxshi boqib tursa. Tavsiya qilib qolamiz, olishlaringni, boqishlaringni. Shu bilan videomizni o'z oxiriga yetkazamiz. Orqa izidan hozir Edilbay qo'chqoringiz ham bormidi? Bor. Edilbay qo'chqori ham bor, 8 dona. Bola qo'ylar ham bor. 8 dona Edilbay qo'chqorlari bor, hozir uni ham olib chiqib ko'rsatamiz. Bundan maydaroqlari ham bor, uni ham ko'rsatdilar. Videoni ko'rish davom etib turing, bundan ham arzon, sifatli qo'zlar video davomida bo'ladi. Chilab ham o'g'lar. Judala chilab ham o'g'lar. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Mana sizlarga o'sha va'da qilganimizdek Edilbay qo'zi qo'chqorlari mashalloh zo'r narsalar ekan, Muhammad Ali. Bular yoshlari qanaqa bular yoshlari? 7 oylik, 6 oylik. Mana endis. Bular ham bo'ylari shu 75 ha, atrofida kelib qolgan 75-72 atrofida. Kelib qolar ekanda. Haqiqat. Haqiqat zo'r narsalar ekan. Mashalloh. Bundan zot olsa ham bo'ladi ekan-a bundan. Zot oladigan toza yaxshi narsalar ekan-da. Muhammad Ali, endi bular narxi qanaqa bular narx? Bular narxi 23 dan kami bor deyapsiz. 2 million 300 ming so'mdan kami bor. O'zi 8 dona ekan, qadrli obunachilar, bir joyga oladigan bo'lsalaring, mazaqi boqadigan, o'sha yemga tayyor qo'zilardan ekan.
Bu parçada bir şişe bilen teyimi bu kaptı bu da. Uzun uzun. Ya uzun yaşı koyular eken. O bokka odan bera gazında poğuladı. Bu da adem tavsiye yakıp kolağımız. Videolarımızda kemçilik hatta kemçilikler olsa özür soruyumuz. Eğer videolarımız yok kalmışsa bir tane like basıp koysalarım. Kanalımız yeni yam rojlanışı gördüm birgen bular dilerim. Videolarımız köprahtarı kıladı. Patbiske basmayı yapsınlar, patbiske alıp patilesi akılışı unutmayınlar.